Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va obunachilar. Bugun sana 22 oktyabr, hafta kuniga chorshanba. Sho'romol bozorini buqalarini boshlaymiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Ko'rasizlar. Kim bu yerda lokatsiyasini biladigan bo'lsa, men Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Bugun xudo xohlasa, inshaalloh narx-navolarni, buqalar narx-navolarini, nechi pul bo'layotganini, taroziga nechi puldaligini so'rab bilib olamiz, xudo xohlasa, inshaalloh, hurmatli tomoshabinlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layk bosmaganlar layk bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Tomoshabinlar, bunaqada videoni ko'p cho'zib o'tirmasdan, gapni ko'p cho'zmasdan videoni boshlaylik. Kimlar ekan? Assalomu alaykum. Bilmadik. Rosa ekanda. Tasavvur qilishingiz uchun buqa bilan. Слишком katta bo'lib turibdi. Qancha chiqarkan mana shuni o'zi? Bir tonna chiqsa kerak, nechi pul deyishayotganligi. Taroziga nechi puldan ekan ana shu? 476 kilo chiqdi, hurmatli tomoshabinlar, shuni o'zi angus. O'zlari uchun o'lchatyaptilar. Assalomu alaykum, nechi pul bo'pti aka? Taroziga nechi puldan bo'pti? Ha, bo'pti. O'zlari uchun o'lchatyaptilar hozir. Nereden atsın? Vay vay vay. Taroziga nechi puldan bo'pti aka? 69. 635 kilo 64 ming so'mdan oladi tomoshabinlar taroziga. Taroziga 64 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bo'ldi taroziga? Ha, bo'ldi. 62 ming so'mdan oladi tomoshabinlar. Necha kilo bo'lganini hozir video davomida ko'ramiz. Voy voy voy. Sekin sekin. Kelsangiz, kelsangiz. Bitta joyi to'xtamayaptimi deyman. Bitta joyi to'xtamayapti. O'ynab turibdi-da. Nima kanaling nomi? Chorva sifati. Sekin, sekin. Uchinchi bo'lishda endi. 34 ming so'm bo'libdi. Taroziga nechi puldaligini bilmadim. Yana ortishdimi? Boyagimi chuqurlar ana tepayotganmidi? Bitta narsa. Bitta narsa. Bittada turdi deyishmaydimi? Ne qo'shmanglar Necha keldi aka? 635 dedi. Qatdan 5 kilo yo'qotib qo'ydi ekan. Ay ay. Ay 546 kilo, hurmatli tomoshabinlar, 62 ming so'mdan. Ye. 546. 44. Yana 2 kilo. 2 kilo yo'q qoldimi? 2 minut ichida. Hali 2 minut ham yetmadi. Ay, Chetroq o'raysizlar. Oy voy. 62 ming so'mdan, hurmatli tomoshabinlar, bu 34 million so'm bo'libdi. Voy. Jahon bola. Voy. 500 524 kilo chiqibdi. Buqani o'zi 62 ming so'mdan, hurmatli tomoshabinlar. Voy. Anan шығарбасын тоқ айдамай тұр. Міне, міне. 300 510 573 573 kilo chiqdi. 34 million so'm bo'libdi, hurmatli tomoshabinlar. O, yotdi. Voy voy. Bizdan oldingi buqa ham bor edi. Voy voy. Voy voy voy. Torting, torting, torting. Ancha. 513. Taroziga nechi puldan bo'ldi, aka? Shu. Shagan. Haydi, yo'l. Taroziga nechi puldan bo'ldi, aka? 61. Ha, 65 so'mdan bo'libdi, hurmatli tomoshabinlar. 751 kilo. 751. Bo'ldi, bo'ldi. 751 kilo chiqibdi shu. Buqani o'zi 60 ming so'mdan taroziga. Voy, voy, sekin sekin. 500. Taroziga nechi puldan oldi, aka? Ha. Qani, og'ayni.